Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Farg'ona asfalt obunachilar, bormisizlar, do'stlar? Inshaalloh bugun Oltiariqqa yetib kelganmiz. Do'stlar, 160 kvadratli shu xonadonimizda asfaltlarni qilib beryapmiz hamda joylarni o'zimiz tayyorladik hamda vibratorlar qatirib, уровень olishlar, hattoki malakali ustalar bo'ladi, do'stlar. Farg'ona, Marg'ilon, uy tashlar, qanaqa joy, uy vodiyda qaysi nuqtasidan bo'lsangiz ham qilib beramiz, do'stlar. И siz Toshkent, Samarqandlik bo'lsangiz ham, albatta Toshkent, Samarqandda ham yo'lga qo'yganmiz. Farg'ona asfalt jamoasini bilasiz, albatta O'zbekistonda hamda O'rta Osiyoda yagona hisoblanadi. Nima, do'stlar, bilasizmi, shunaqangi hidi chiqmaydigan, стоячка lar, брусчатка larni ustidan ushlaydigan mayin asfaltdan yosh bolalar, yosh kattalar uchun ham yaxshi bo'ladi. И hozirgi kunda shunaqangi mayin asfaltlarda kvadrati 65 mingdan boshlab 70 ming so'mgacha. Agar siz Toshkent, Samarqandlik bo'lsangiz, 70 ming bilan 85 minggacha bo'ladi, do'stlar. Hamda oyog'ingizdan zak o'tmaydi. И shunaqangi uylaringizni sho'rlantirmasdan maza qilib yuradigan asfaltlardan bo'ladi. Obuna bo'lib qo'ying, do'stlar. YouTube, Instagram, TikTok, Like, Facebook. Muhimi, hammasida bormi?